Assalomu alaykum, YouTube ahli. Mana Umra ziyoratlariga reyslarni ochiq deb e'lon qilishdi. Bugun ustozdan to'liq ma'lumotni olamiz. Umra safarlariga Centrum Holidays'da reyslar qachon qachonga qo'yildi va narxlar haqida ma'lumot berib yuborsangiz. Birinchi bo'lib, avvalambor assalomu alaykum. Birinchi bo'lib narxni aytib qo'yamiz. 1100 dollar Farg'onadan uchib Jiddaga qo'niladi, qaytish ham xuddi shunaqa. Jiddadan Farg'onaga qaytib kelinadi. Savollar bo'lsa, bemalol aytavering. Ha, qarang, Centrum hozirgi kunda juda ko'p firmalar ko'payib qolgan. Centrum Holidays'ga ishonsak bo'ladimi va joylari, yaqinlik masofalari qanaqa Makkada, Madinada? Gostinisalar haqida. Gostinisalar haqida ma'lumot bersak, hozir. avvalo ishonch haqida Uzra, ma'lumot bersak. Keling, assalomu alaykum. Bitta akam kelib qoldilar. Hozir Akam, chaqirib turing. Avvalo Marg'ilondagi Centrum Holidays yangi rasmiy ochilgan Umra markaziga xush kelibsiz. Shu rahmat. Juda ham xursandmiz sizni Burjayda ko'rganimizdan. Avval kelganmisiz? Kelganim yo'q edi. Havas qilib keldik, xudo xohlasa. Umra safariga borganmisiz avval? Borganimiz yo'q. Alloh Inshaalloh nasib endi etsin. nasib etsa. Alloh nasib etsin, qo'shib turganidan juda ham xursandmiz. Bo'lmasam sizga qisqacha ma'lumot beraman. Vodiy ahli uchun Farg'ona aeroportidan reyslarimiz bor. Har dushanba Farg'onadan bo'ladi, har seshanba Toshkentdan bo'ladi. Endi yana mijozlar talabiga qarab qo'shilaveradi bu. Xo'p, agar Alloh nasib etsa qo'shib borib qolsangiz, birinchi bo'lib Farg'ona aeroportidan Jidda shahriga qo'niladi. Jidda shahrini bilasiz, Havo onamiz qabrlari bor deyilgan ma'lumotlar bor. Qanchaligi haqiqatini bilmadim, lekin shu ma'lumotni eshitganmiz. U joyda o'rab tashlashgan, kirishni iloji yo'q. Shu joyga tushiladi aeroportdan. Tushib, 4 soat, 5 soat davomida Madinaga qarab yo'l olinadi. Endi iloji boricha Jiddadan man billa borsamku, xo'p, billa bormasam, boshqa ellikboshilar bilan ketsangiz, masalan, vizangizni ko'rsatsangiz, bir 60-30 realga, chet puliga sim karta olasiz. O'sha uydagilar bilan aloqa qilib turgan. Chunki Jiddadan Madinaga borguncha 5 soat, 6 soat vaqt ketadi. Borib markaziy mehmonxonalar deyiladi, shu Ravzai Muborakni atrofida joylashgan mehmonxonalar. Taxminan adashmasam Toyiba mehmonxonasiga joylashasizlar. Bu Baqiy qabristoni oldida. Shunday gostinitsangizdan tushasiz, mehmonxonangizdan to'g'ri kirib ketaverasiz. Mehrobni oldi tomonida. Bu yerda 2 kecha 3 kunduz bo'linadi. Bir kecha borib damni olib, ikki mahal ovqati bor. Shu Madinada ikki mahal ovqat, shuni ham aytib qo'yay. Keyin dori doimiy, esimga kelganda aytib ketyapman, doimiy o'zingiz ichib yuradigan dorilaringizni olib olishingiz kerak. Birinchi yordamda albatta ko'rsatiladi, doktorlarimiz bor. Xo'p, Madina Muborakka borib tushib joylashganlaringdan keyin birinchi qiladigan ishlaring mehmonxonangizni vizitkasini olasiz. Chunki kirib ketganingizdan keyin yangi borgan joyingiz gangib qolishingiz mumkin, topolmay qolishingiz mumkin. Bu vizitkasini olasizda, birinchi qiladigan ishlaring ellikboshi bilan tushib, erkaklar, ayollarga ruxsat yo'q, erkaklar o'zi salom eshigidan kirib chiqasizlar. Rasulimiz alayhissalotu vassalamni oldilariga borib salom berishdek ulug' ishga musharraf bo'lasizlar. Uchta erta uchta eshik bor tillodan bo'lgan, o'rtasidagiga salom berasiz. "Assalomu alaykum ya Rasululloh" deb salom berib o'tib ketasiz va qolgan sahobalarga ham salom berib o'tib ketasiz. Shu bilan peshin bo'ladimi, asr bo'ladi, besh mahal namozga qatnab turasizlar. Bir kun dam olganlaringdan keyin ertasi kuni soat taxminan 9:10larda, endi u joylarda tezda ziyorat qilib olish kerakda, chunki vaqt oz. Madina bo'ylab ziyoratga chiqiladi. Madina bo'ylab ziyoratlarga qayerga boriladi? Xo'p, o'zi asli Madinada ziyorat qilinadigan joy to'rtta. Ikkita masjid, ikkita qabriston. Xo'p, payg'ambarimiz masjidlarini ziyorat qilib bo'lganlaringdan keyin ziyoratga chiqqanlaringda birinchi bo'lib Qubo masjidiga borasizlar. Masjid Quboga borilgandagi shunaqangi bir amallar borki, gostinitsada tahoratlarni qilib borib o'sha Masjid Quboda ikki rakat namozni o'qisangiz, bitta umrani savob beriladi. Shu amallarni bajarasizlar. Keyin Uhud tog'i bor. Uhud tog'i bor, u joyga ziyoratga borasizlar. Keyin Qiblatayn, ikki qiblali masjid bor, u joyga ziyoratga boradi. Saba masojid bor, Saba masojid yettita masjid deyilgan, yettita masjidga ziyoratga borasizlar. Xullaski, keyin xurmo bog'iga borasizlar. Xurmo bog'iga borganda endi iloji boricha Ajibi Oliy Madiniy degan ajob bor. O'shandan olinglar. Chunki Makkada ham bo'ladi-yu, lekin Madinadan olganlar yaxshi, tabarruk. Shunday qilib ziyoratlarni qisqa-qisqa qilib aytib ketyapman. Shunday qilib ziyoratlarni to'liq qilib bo'lganlaringdan keyin yana bir kun dam olasizlar, shu 5 mahal qatnab turasizlar. Keyin yana asosiy bir narsa, endi bizda odatlanib qolganmiz, ozon chaqiradi. Bomdodga ozon chaqirganda birinchi ozonida bomdod vaqti kiribdi deb o'qib olmaysiz. Chunki tahajjudga chaqiriladi u. Keyin tahajjud bilan bomdodni namozini ozoni "Hayya ala solah, hayya ala falah" degandan keyin "Qod qomatis solah, as-solat xayrun minan nawm" deydi. O'shanisidan bilib olasiz. As-salatu xayrun minan nawm desa bomdod kirgan bo'ladi, unaqa demasa tahajjudga bo'ladi, kechasi chaqiriladi. Xullas, Madinadagi ziyoratlar tugab, hamma yoq bo'lganidan keyin Madinada ihrom kiyib olasizlar. Ihromlarni kiyib g'usl qilinadi albatta. Ihromlarni kiyib tepa past ihromlarni ellik boshlar tushuntiradi. Yana biz bu darsxonamizda ham bir qator tushuntirib qo'yamiz-u, ungacha ham o'sha borib tushunib olasizlar. Ihromlarni tepa pastlarni kiyib olganlaringdan keyin faqat erkaklar uchun aytyapman, ayollarga ihrom kiyish shart. Telefon olmay turinglar. Madinada ihromni kiyib, hop, miqotga borasizlar. Zulhulayfa masjidiga borib, u yerda 2 rakat namoz o'qib, menimcha asrga to'g'ri kelsa kerak. Asrni ham o'qib bo'lib, 2 rakat nafil namozlarni asrdan oldin o'qib olasizlar. Keyin ana shu masjidni o'zida tashqariga chiqib niyat qilasizlar. Niyat qildim, umra qilmoqlikni o'zing oson qilgin, qabul qilgin deb niyat qilib, avtobuslarga qaytib o'tirib, labbayk allohumma labbayk deb Makka mukarramaga qarab yo'l olasizlar. Taxminan hozir doimiy bu 90% reys kechqurunga to'g'ri kelyapti. 12 birlarga yetib boriladi. Borib Makka mukarramaga joylashib, hamma mana shu narsalaringizni qo'yib, xonalaringizni aniqlab olganingizdan keyin xohlasangiz g'usl qilib olaverasiz. Keyin yana bir narsa, yo'lda masjidlarga to'xtatiladi, shom xuftonlarga to'xtatiladi. O'shanda hojatxonalarga kirganda yoki biron bir magazinga to'xtaganda xushbo'y narsalardan ehtiyot turasiz. Keyin Makka mukarramaga borganlaringdan keyin гостиница ga kirganingizda o'sha yerda ham sovunlardan, shirinliklardan, atirlardan hushyor bo'lasiz. Yuvinib taranib bo'lganingizdan keyin yana bir qator g'usl qilib. Гостиница qancha oladi? O'sha гостиница miz Makka Madinadagi гостиница miz Ibrohim Halil ko'chasida 1 kilometr 200 metr, 1 kilometr ham değil. Tushish oson. Namozdan bir 10 daqiqa, 20 daqiqa oldin, 10 daqiqa deylik, yurishni boshlasangiz, uni ko'rinib turadi o'zi. Xo'p, tushib borib ziyoratlarni boshlayverasizlar. Xullas, haligi umra masalasiga qaytaylik. Choylarni ichib bo'lib, pastga to'planasizlar, ellik olib sizlarni ziyoratga olib kirib chiqadi. Ziyoratga olib chiqib, barcha amallarni tugatgandan keyin, sochlarni oldirib bo'lganlaringdan keyin xuddi shu kiyimingizni yana qaytarib kiyib olaverasiz. Bir kun dam olganlaringdan keyin taxminan 2 kun yo 3 kun o'tkazib, o'sha namozga 5 mahal qatnab turasizlar. Keyin Makka bo'ylab ziyoratga qilinadi. Makka bo'ylab ziyoratlar haj amallari bajariladigan joylarga boradi. Arafat tog'iga borasiz, Muzdalifa, Mino, Jamarot, Nur tog'i, Xiro g'ori, ular haqida yana qisqa-qisqa ma'lumot berib o'tib ketamiz. Shu joylar ziyoratlarga borib bo'lganingizdan keyin 3 kunda hamma amallarni butkul tugatib bo'lasiz. Sizda yana taxminan Makkada 12 kun turasizlarda, bir haftalik vaqt bo'ladi. O'sha bir haftalik vaqtda xohlasangiz Oysha onamiz masjidlariga borib, sizda o'zingizdan o'tib ketgan, borolmay qolganlarni nomidan umra badal qilasiz. Xohlasangiz Toifga borib qilib kelasiz. U ellikboshi bilan kelishib maslahatlashgan holatda yo'l tutaverasiz. Xohlasangiz bir marta borib olib kelib qo'yadi, o'zingiz borib kelaverasiz. Xullaski 12 kun vaqt, 14 kun vaqt shu tarzda faqat ibodatga bag'ishlab vaqtingizni o'tkazganingizdan keyin yana endi kelishimiz juda ham oson bo'ladi. Makkadan shunday Jidda muborakga boriladi. U joylardan samolyotga o'tirib 5 litr zamzam olib Farg'onaga qaytib kelasizlar yana. Qisqacha ma'lumotimiz shu. Bular sizlarga nima deydi, qilib beriladigan sharoitlar. Birinchisi, bitta ketayotganingizda pasportingizni berasiz, viza, bilet, kamzul, sumka, nimcha, bo'yingizga beyjiklar beriladi. Manimcha to'liq tushunarli bo'lsa kerak. Biron bir tushunmay qolgan joyingiz bo'lsa bemalol aytavering. Yo'q, yaxshi, xudo xohlasa chiroyli tushuntirdingiz. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Xo'p, keyin yana bir yangilik, agar imkoniyatingiz, sharoitingiz bo'lsa, no 7, 8-lar oralig'ida, 7-ga deyishyapti, 8ga ko'chib borish ehtimoli bor. Abdurahim janoblar bilan men o'zim birga safar qilaman. Qiziquvchilar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo Birga xohlasa. borib safar qilaman. Men o'zim ellikboshilik qilaman. Abdurahim hazratlariga aytamiz, iltimos qilaman, tarixga muhrlab, chiroyli qilib video qo'yishdan iltimos qilib beramiz. Toshkentdan seshanba kuni Farg'onaga. Xo'p, keyin Toshkentlik, bu vodiy ahliga bu. Endi Toshkentdan reyslaring bormi deganlar uchun Toshkentdan seshanba kuni, har seshanba kuni Toshkentdan reyslarimiz bor. Endi bu yana qo'shilib boraveradi. Dushanba, seshanba, imkon qadar har kuniga reys qo'yishga harakat qilamiz. Lekin hozircha seshanba kuni Toshkentdan, dushanba kuni Farg'onadan reyslarimiz bor. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Sog' bo'lsin, Boringizga sog' shukur, bo'lsin. tan joningiz sog' bo'lsin. Shu qisqacha ma'lumotimiz shu. Kim umraga borishni niyat qilayotgan bo'lsa, o'zingiz borolmassiz, ota-onangizni jo'natmoqchi bo'layotgan bo'lsangiz, bizga ishonib topshirishlaring mumkin. O'zimizni otamizdek, o'zimizni onamizdek xizmatlarini qilib, eson omon qo'lingizga olib kelib topshiramiz. Salomat bo'linglar va qisqacha ma'lumotlar, savollar kerak bo'ladigan bo'lsa, savollarga javob berish kerak bo'ladigan bo'lsa, raqam qo'yib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin.